Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga jigar kasalliklarini 20% kamaytirishga yordam beruvchi 7 odatni taqdim etamiz. Demak, qahva ichish. Amerikalik olimlar o'tkazgan tadqiqotlardan qahvani muntazam ravishda iste'mol qilish va jigar saratonining kelib chiqish xavfi pasayishi o'rtasida aloqadorlik borligi aniqlangan. Trans yog'lardan voz kechish. Trans yog'lar yurak-qon tomir kasalliklari, saratonning ayrim turlari va jigarni yog' bosishiga sabab bo'ladi. Ko'proq meva iste'mol qilish. Mevalarning, ayniqsa qora va qizilida antioksidantlari bisyor bo'ladi. Taom tarkibida qabul qilingan antioksidantlar spirtli ichimlik va shunga o'xshash boshqa zararli mahsulotlardan keyin organizmga kirgan jigardagi xavfli va zararli moddalarni zararsizlantiradi. Spirtli ichimliklardan voz kechish. Spirtli ichimliklarning hatto bir tomchisi ham jigar uchun zararli hisoblanadi. Ayniqsa avvallari alkogol bilan o'zi yoki qarindoshlarida muammo bo'lganlar ehtiyot bo'lishi kerak. Jismoniy faol bo'lish, yugurish, velosiped uchish, suzish va tennis o'ynash nafaqat yurak va qon tomirlar uchun, balki jigar uchun ham foydalidir. Tishlar salomatligiga e'tiborli bo'ling. Yilda 2 marta stomatologga borib, tish va milklarni tekshirtirish jigar salomatligi uchun juda ham muhim sanaladi. Muntazam ravishda ko'rikdan o'tib borish ham jigarning eng yaxshi himoyasi hisoblanadi. Sababi jigar og'rig'i insonga sezilmaydi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.